Assalomu alaykum. Chirchiq davlat pedagogika universiteti boshlang'ich ta'lim kafedrasi, boshlang'ich ta'lim metodikasi kafedrasi o'qituvchisi Jonsaitova Jazira Bahitjanovna. Bugungi ma'ruza mashg'ulotimiz, ya'ni me'yoriy hujjatlarni yuritish fanidan taqdimot. 1-modul. Boshlang'ich ta'limning asosiy me'yoriy hujjatlari. Mavzuimiz boshlang'ich ta'limning qonun hujjatlari. Ya'ni hujjatlarni o'rganish borasida reja asosida mavzuni yoritamiz. 1. O'zbekiston Respublikasi ta'lim to'g'risidagi qonunida boshlang'ich ta'limga oid normalar va 2. boshlang'ich ta'limdagi qonunning boshlang'ich ta'limga oid normalarini o'rganish va 3. boshlang'ich ta'limdagi qonunning boshlang'ich ta'limga oid shartlarini o'zlashtirishdan iborat. Tayan tushunchalarimiz qonun, boshlang'ich ta'lim, me'yor, hujjat, norma, tashkil etish, o'rganish, bo'zlashtirish. O'zbekiston Respublikasi ta'lim to'g'risidagi qonunida boshlang'ich ta'limga oid normalar, ya'ni me'yoriy hujjat. Bu muayyan huquqiy va qonuniy jihatdan tartibga solingan hamda tegishli davlat boshqaruvi organi tomonidan tasdiqlangan hujjatlar majmuasi hisoblanadi. Shu jihatdan bugungi kunda boshlang'ich ta'limning asosiy me'yoriy hujjatlari mamlakatimizda quyidagilar hisoblanadi. Ta'limga oid qonunlar, milliy malaka ramkasi, davlat ta'lim standartlari va malaka talablari va o'quv rejalari va dasturlar. Bu o'rinda e'tiboringizni boshlang'ich ta'limning asosiy me'yoriy hujjati O'zbekiston Respublikasi ta'lim to'g'risidagi qonuni tahririga tortamiz. Mamlakatimizda amaldagi O'zbekiston Respublikasi ta'lim to'g'risidagi qonuni yangi tahririda, ya'ni 2020-yil 23-sentyabrda qabul qilingan va uning asosida ta'lim tizimini tashkil etish hamda boshqarish ishlari amalga oshirib kelinmoqda. Qonun 11 bob va 75 moddadan iborat. Mazkur qonun milliy me'yoriy hujjatlar tajribasi va jahon huquqiy an'analariga mos ravishda ishlab chiqilgan. Shu sababli boshlang'ich ta'limni tashkil etishda ushbu qonunning eng avvalo normalariga e'tibor berish kerak bo'ladi. Norma bu me'yoriy hujjatlarning asosli mezonlari bo'lib, ular huquqiy va majburiy tusga ega hisoblanadi. Shu jihatdan ta'lim to'g'risidagi milliy qonunimizning normalari aniqlanib olishi va o'rganish bo'lajak boshlang'ich sinf o'qituvchilari uchun muhimdir. Qonunda boshlang'ich ta'limga oid quyidagi yo'nalishlarda normalar belgilangan. Ya'ni ular qanday normalar? Asosiy tushunchalar izohi, boshlang'ich ta'limni tashkil etish huquqlari va majburiyatlari, boshlang'ich ta'lim jarayonini boshqarish asoslari va boshlang'ich ta'lim samaradorligini baholashning huquqiy omillari. Ushbu normalarga asosan O'zbekiston Respublikasidagi ta'lim to'g'risidagi qonunda belgilab qo'yilgan normalarga asosan umumiy o'rta ta'lim maktablarida boshlang'ich ta'limni tashkil etish va boshlang'ich sinf o'quvchilarining tarbiyasi yo'lga qo'yiladi. Qonunning 4-moddasiga binoan 11 yillik ta'limning hamda 6 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan bolalarni 1 yil davomida umumiy o'rta ta'limga tayyorlash majburiy hisoblanadi. Shu jihatdan boshlang'ich ta'limga o'quvchilar 7 yoshga kiradigan yili qabul qilinadi. Mazkur moddaga asosan bilimlilik, qobiliyatlilik va iste'dod rag'batlantiriladi. Shu sababli boshlang'ich sinf o'quvchilarini ta'lim jarayoniga qabul qilishda ularga bilim berish, qobiliyatni rivojlantirish va iste'dodini ro'yobga chiqarish asosiy maqsad hisoblanadi. Bular bo'lajak boshlang'ich sinf o'qituvchilari tomonidan chuqur o'zlashtirilishi taqozo etiladi. Chunki boshlang'ich sinf o'qituvchilari ayni ushbu qonun asosida faoliyat yuritishadi. Qonunning 6-moddasiga binoan mamlakatimizda ta'lim tizimini quyidagilar tashkil etadi. Davlat ta'lim standartlari, davlat ta'lim talablari, o'quv rejalari va o'quv dasturlari.
ta'limni amalga oshiruvchi tashkilotlar, ta'lim sifatini amalga oshiruvchi tashkilotlar va ilmiy pedagogik muassasalar va ta'lim sohasini boshqarish organlari. Misol uchun Vazirlar Mahkamasi huzuridagi ta'lim sifatini nazorat qilish inspeksiyasi, maktabgacha ta'limdan boshlab doktorantura ta'limigacha bo'lgan ta'lim jarayonining sifatini monitoring qiladi. Unda sifatli ta'lim berish, maqsadli tarbiyani amalga oshirish va ta'lim oluvchilarning o'quv tarbiyalanganlik darajasini aniqlash masalalariga asosiy e'tibor qaratiladi. Shu jihatdan mamlakatimizda ta'lim tizimi yagona va uzluksiz hisoblanadi. Ta'lim to'g'risidagi qonunning boshlang'ich ta'limga oid normalarini o'rganish. Ushbu qonunning 9-moddasiga binoan mamlakatimizda umumiy o'rta ta'lim 11 yillik ta'lim bo'lib, boshlang'ich ta'lim 1 va 4 sinflarni qamrab oladi. Bunda boshlang'ich ta'limning asosiy vazifalari sifatida quyidagilar belgilanadi. Boshlang'ich ta'lim oluvchilarda umumiy o'rta ta'limni davom ettirish uchun zarur bo'lgan savodxonlik, bilim, malaka va ko'nikmalar asoslarini shakllantiriladi. Bu borada quyidagilarga e'tibor berish lozim. Boshlang'ich ta'lim o'quvchilarini bilim olamiga olib kiradi va o'quvchilarni ta'limning keyingi bosqichiga tayyorlaydi. Mazkur o'rinda ta'kidlash lozimki, boshlang'ich ta'lim o'quvchilarini nafaqat umumiy o'rta ta'limga, balki ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalariga ham tayyorlaydi. Boshlang'ich sinf o'quvchilarining savodxonligini tarkib toptiradi. Unga ko'ra 7 yoshli o'quvchilarda o'qish, yozish va hisobni o'rgatish ularni savodxonlik darajasini shakllantirish hisoblanadi. Ya'ni ularga ayni paytda Yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasida 2026 yilga borib o'quvchilarning savodxonligini tarkib toptirish maktabgacha ta'lim tashkilotlarining vazifasi sifatida belgilangan. Demak, kelgusida boshlang'ich ta'limning savodxonlikni tarkib toptirish vazifasi maktabgacha ta'lim tashkilotlariga o'tkaziladi. Bo'lajak boshlang'ich sinf o'qituvchilari mazkur normani to'g'ri o'zlashtirishi taqozo etiladi. Ya'ni boshlang'ich ta'limning bilim berish vazifasi shundan iboratki, o'quvchilar dastlabki bosqichda aniq tabiiy va gumanitar fanlar bo'yicha dastlabki tushunchalarga ega bo'lishadi. Bunda asosiy e'tibor o'quvchilarning og'zaki va yozma nutqini tarkib toptirish, ularda mustaqil fikrlash va ijodiy yondashuv ko'nikmalarini shakllantirishga qaratiladi. Ayni paytda mazkur vazifaning ijrosi jarayonida o'quvchilarning layoqati fanlar kesimi asosida aniqlanadi va ularni rivojlantirishga yo'naltiradi. Boshlang'ich ta'limning navbatdagi vazifasi o'quvchilarga malaka berishdan iborat. Mazkur qonunning 3-moddasiga binoan malaka shaxsning kasbiy faoliyatning muayyan turini bajarishga tayyorgarligini ifodalaydigan ma'lumot to'g'risidagi tegishli hujjat bilan tasdiqlanadigan bilim, qobiliyat, mahorat va ko'nikmalar majmuidir. Shu jihatdan boshlang'ich sinf o'quvchilarining malakasini tarkib toptirish deganda ularning mahoratini rivojlantirish nazarda tutiladi. Aynan mana shunday tushunish boshlang'ich ta'limning malaka berish vazifasini mazmunini tashkil etadi. Boshlang'ich ta'limning yana bir vazifasi o'quvchilarda ko'nikma asoslarini shakllantirishdan iboratdir. Ko'nikma bu muayyan harakatning tez, aniq va maqsadga muvofiq ravishda bajarilishidir. Shu jihatdan boshlang'ich sinf o'quvchilarida ko'nikma asoslarini tarkib toptirish deganda ularga bilim olish va tarbiyalanish jarayonida aniq va maqsadli harakatlarni tarkib toptirish nazarda tutiladi. Boshlang'ich sinf o'quvchilarida ko'nikma asoslarini tarkib toptirish ularning keyingi ta'limidagi faoliyati uchun asos hisoblanadi. E'tibor berilsa, ta'lim to'g'risidagi qonunda boshlang'ich ta'limning vazifalari aniq belgilab qo'yilgan. Eslatib o'tish joizki, mamlakatimizda umumiy o'rta ta'lim boshlang'ich 1 va 4 sinflar, tayanch o'rta ta'lim 5 va 9 sinflar va o'rta ta'lim 10 va 11 sinflar bosqichida bo'ladi.
Bunda asosiy ta'lim va tarbiyaviy vazifa boshlang'ich ta'lim bosqichi zimmasiga tushunishiga e'tibor berish kerak. Shu sababli mamlakatimizda boshlang'ich ta'lim yo'nalishi bo'yicha oliy ma'lumotli professional o'qituvchilar tayyorlash muhim yo'nalishlardan biri sifatida belgilanadi. Oliy pedagogik ta'lim jarayonida mazkur normalar bo'lajak boshlang'ich sinf o'qituvchilari tomonidan o'zlashtirilishi taqozo etiladi. Ya'ni qonunning 9-moddasiga binoan umumiy o'rta ta'lim tashkilotlarining sinflarida ta'lim oluvchilar soni 35 nafardan oshmasligi kerak. Demak, boshlang'ich sinflarda 35 nafar o'quvchi bitta guruh hisoblanadi. Va shu sababli umumiy o'rta ta'lim maktablarida boshlang'ich sinflarning guruhlari ko'p bo'lib, asosiy e'tibor guruhlar kesimida sifatli boshlang'ich ta'lim berishga qaratiladi. Buning ma'nosi shuki, bo'lajak boshlang'ich sinf o'qituvchilari sinflardagi guruhlar vositasida sifatli ta'lim berish malakasini egallashi kerak. Kezi kelganda ta'kidlash joizki, boshlang'ich ta'limning vazifalari aniq belgilangani holda, uning muhim tarkibiy qismi tarbiya masalasiga doir vazifalar belgilangan emas. Shu jihatdan boshlang'ich ta'limda tarbiya asoslari mazkur qonunning 4-moddasiga binoan shakllantiriladi. Unga ko'ra, o'quvchilar huquqlarining ustuvorligi, demokratik fazilatlarning tarkib toptirilishi va dunyoviy faoliyatlarga tayyorlanishi masalalari boshlang'ich ta'limda amalga oshiriladigan tarbiya asoslarini tashkil etadi. Shu sababli huquqiylik, demokratlilik va dunyoviylik tamoyillari boshlang'ich sinflarda amalga oshiriladigan tarbiya jarayonining tamoyillari, ya'ni tayanchlari hisoblanadi. Bugungi kunda boshlang'ich ta'limning muhim bosqich ekanligi hisobga olinib, mazkur ta'lim yo'nalishi bo'yicha oliy ma'lumotli professional o'qituvchilar tayyorlash jarayoni amalga oshirilmoqda. Misol uchun, ushbu qonunning 11-moddasiga binoan fuqarolar shartnoma asosida 2-chi va undan keyingi oliy ma'lumotni olish huquqiga ega. Shu jihatdan ne pedagog, ya'ni nopedagog oliy ma'lumotli shaxslar ham 2-chi oliy ta'limni olish vositasida boshlang'ich sinf o'qituvchisi kvalifikatsiyasiga ega bo'lish mumkin. Bu hol boshlang'ich ta'lim yo'nalishi bo'yicha oliy ma'lumotli o'qituvchilar tayyorlash ko'lamini kengaytiradi. Diqqat qilinsa, ta'lim to'g'risidagi qonunimizda boshlang'ich ta'limni tashkil etish asoslari huquqiy jihatdan tartibga solinadi. Boshlang'ich ta'limda, ya'ni ta'lim to'g'risidagi qonunning boshlang'ich ta'limga oid shartlarini o'zlashtirish nima uchun kerak? Ushbu qonunning boshlang'ich ta'limga oid normalarini o'rganish oliy pedagogik ta'lim jarayonida muhim hisoblanadi. Buning uchun bo'lajak boshlang'ich sinf o'qituvchilari quyidagilarga e'tibor berishi maqsadga muvofiq bo'ladi. Qonunning umumiy tuzilishi va mazmunidan xabardor bo'lishi. Qonunning boshlang'ich ta'limga oid normalarini chuqurlashtirilgan tarzda o'zlashtirishi va boshlang'ich ta'limga oid normalar bo'yicha huquq, vazifa va majburiyatlarni o'rganishi. Qonunning umumiy tuzilishi va mazmunini mamlakatimizning ta'lim tizimi to'g'risida to'liq tushuncha beradi. Shu sababli bo'lajak boshlang'ich sinf o'qituvchilari uning mazmuni bo'yicha umumiy ma'lumotlarga ega bo'lishi taqozo etiladi. Kezi kelganda ta'kidlash lozimki, respublikamizda maktabgacha ta'lim bosqichi O'zbekiston Respublikasi maktabgacha ta'lim va tarbiya to'g'risidagi qonuni bilan ham tartibga solinadi. Shu sababli O'zbekiston Respublikasi prezidentining tashabbusi bilan ta'limga oid yagona va tipik bo'lgan me'yoriy hujjat Ta'lim kodeksini ishlab chiqish ishlari amalga oshirilmoqda. Bu kodeksning mazmuniga ko'ra ta'lim tizimining har bir bosqichi, jumladan boshlang'ich ta'lim bosqichining huquqlari, vazifalari va majburiyatlari aniq belgilab qo'yiladi.
Ushbu qonunning boshlang'ich ta'limga oid normalarini chuqurlashtirilgan tarzda o'zlashtirish, ularning ma'no-mazmuniga e'tibor berish bilan amalga oshiriladi. Shuningdek, har bir modda bir-birini to'ldirib kelishi mantig'iga diqqat qilish kerak. Unga ko'ra, bitta moddada aks etgan huquq va majburiyatlar navbatdagi moddalarda aniqlashtirilib taqdim etiladi. Shu sababli oliy pedagogik ta'lim jarayonida bo'lajak boshlang'ich sinf o'qituvchilarining ushbu qonunni individual tarzda o'zlashtirishi kutilgan samarani beradi. Qonunimizda bo'lajak boshlang'ich ta'limga oid huquq, vazifa va majburiyatlar aniq belgilab qo'yilgan. Bunda boshlang'ich sinf o'quvchilarining huquqlari ustuvor bo'lishi va o'qituvchilarining ta'lim berish texnologiyalarini erkin tanlash huquqiga ega ekanligi masalasiga e'tibor berish kerak. Shuningdek, boshlang'ich sinf o'quvchilarining asosiy vazifasi sifatli ta'lim olish. Boshlang'ich sinf o'qituvchilarining vazifasi esa o'quvchilarga sifatli ta'lim berishdan iborat. Ya'ni jamiyat ehtiyojlariga mos ravishda ularni tarbiyalash va o'quvchilarni keyingi ta'lim bosqichlariga yuksak darajada tayyorlashdan iboratdir. Boshlang'ich sinf o'quvchilarining majburiyatlari maktab me'yoriy hujjatlariga va tartiblariga qat'iy rioya qilish, boshlang'ich sinf o'qituvchilarining asosiy majburiyati davlat ta'lim standartlari hamda malaka talablarini bajarishdan iborat. Shu sababli oliy pedagogik ta'lim jarayonida bo'lajak boshlang'ich sinf o'qituvchilari, o'quvchilar va pedagoglarning huquq, vazifasi hamda majburiyatlarini aniq holda o'zlashtirilishi taqozo etiladi. Ta'lim to'g'risidagi qonunning boshlang'ich ta'limga oid shartlarini o'zlashtirish. Mazkur qonunlarning boshlang'ich ta'limga oid normalarini sharhlar vositasida o'rganish muhim hisoblanadi. Bunday sharhlar quyidagi ko'rinishlarda taqdim etiladi. Ya'ni qanday ko'rinishlarda? Bevosita qonunning o'ziga xos berilgan sharhlari, qonunning boshlang'ich ta'limga oid normalarga maxsus berilgan sharhlar va o'quv adabiyotlariga berilgan sharhlardan iborat. Ta'lim to'g'risidagi qonunga muayyan o'zgarishlar yoki qo'shimchalar bo'lganida uning yangi nashriga bevosita bu holatlar aks ettiriladi. Shu sababli qonunni o'rganishda imkon qadar uning eng so'nggi nashriga tayanish tavsiya etiladi. Buning uchun rasmiy portallarda e'lon qilingan nashrga e'tibor berish maqsadga muvofiq bo'ladi. Shuningdek, qonunning boshlang'ich ta'limga oid normalari huquqshunos, siyosatshunos va tajribali pedagog tomonidan maxsus sharhlanadi. Bunday sharhlar mamlakatimizda O'zbekiston Respublikasi qonunlari majmuasida e'lon qilinadi va bunday majmua O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati tomonidan muntazam ravishda nashr etib boriladi. Shu sababli bo'lajak boshlang'ich sinf o'qituvchilarida mazkur manbalardan foydalanish tavsiya etiladi. Ayni paytda qonunning boshlang'ich ta'limga oid normalari, darsliklar, o'quv qo'llanmalar kabi o'quv adabiyotlarida ham sharhlanib o'tiladi. Bunda asosiy e'tibor boshlang'ich ta'limga oid vazifalarning bo'lajak o'qituvchilar tomonidan o'zlashtirilishiga qaratiladi. Shu sababli oliy pedagogik ta'lim jarayonida o'quv adabiyotlarida berilgan sharhlar vositasida ham qonunni o'zlashtirish muhim ahamiyatga ega. E'tibor berilsa, mamlakatimizda ta'lim to'g'risidagi qonun umumiy ta'lim tizimi va boshlang'ich ta'lim bosqichining xususiyatlari to'g'risida aniq ko'nikma beriladi. Ya'ni kezi kelganda ta'kidlab o'tish lozimki, qonunning normalari va uning sharhlarini belgilashda milliy qonunchiligimiz tajribasi hamda xalqaro ta'lim to'g'risidagi me'yoriy hujjatlarga asoslaniladi. Shu sababli mazkur qonunning ekspertlar tomonidan yuqori baholanadi.
Shunday qilib, boshlang'ich ta'limning qonun hujjatlari o'ziga xos xususiyatlarga ega bo'lib, ularni chuqur o'zlashtirish bo'lajak boshlang'ich sinf o'qituvchilarining kasbiy kompetensiyasini tarkib toptirishga yordam beradi. E'tiboringiz uchun rahmat.